kimdir cho'pak otsa o'zbek nomiga tegadi g'ururning baland tomiga yurak zirillaydi ko'zda chaqnar o't tortadi alamli o'ylar domiga Shukr kim yurt el tinch but qo'rg'onlari sarhadini tutgan alp o'g'lonlari bolasin beshikda quchgan kelinchak tuprog'ini sevgan bobojonlari erkak bor bog'larda gullar ochilar ular bor qalblarga quvonch sochilar oila butundir ular boridan hayotim qizg'anmas do'sti yoridan <laughs> bayram muborakbod aziz erkaklar tilaymiz sizlarga orzu tilaklar omon bo'ling bola onalar uchun sezing doim ayol mehrining kuchi yigitlar xalqlarning maqtov va naslning javhari davlat tayanchi yurtning obodligi to'ylar sababi elning gurkirashi fayzu quvonchi ey yaratgan karami sen barchaga barobar teng. shu o'tinchim avvaloen yigit boshi omon bo'lsin qay makonda qay tomonda tinimi yo'q shom azonda ne bo'lsa ham issiq jonda yigit boshi omon bo'lsin asra taqdir xatosidan saqla shayton ig'vosidan ota ona duosidan yigit boshi omon bo'lsin assalomu alaykum sizlarni bugungi 14 yanvar vatan himoyachilar kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman iloho yurtimiz tinchligi osmonimiz musaffoligi va hayotimiz bundan da go'zal bo'lsin